يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى yeryüzüge kainat-ı yerine yaratkenden keyin özünün halifesi bulgen insanını yarattı. Ve bu insan yani Allah'ın halifesi bulgen insanını mukarrem kıldı. Melaikelerge Allah subhanahu ve teala buyruk kıldı ki özünün halifesi bulgen Adamga sajda qilishligini. Bu tahiyya salom sajdasi bo'ldi. Alloh subhanahu va taoloning xalifasi odam mukarram bo'ldi ixtiyori bilan. Bu ixtiyor Alloh subhanahu va taolo tarafidan odamdan boshqaga berilgan berilmagandir. Faqat ixtiyorni insonga berilgandir. Allah subhanahu ve teala adam evladını mukarram kıldı özünün hısapsız nimetleri bilen. Bu nimetlerinin içindeki en katta nimet özü bilen bu adam evladı ortasında şu adam evladının özüden çıkan özülerinin içinde özken elçi tayin kıldı. Beşeriyet tarihinde elçiler Allah subhanahu ve teala'nın buyruğunu vahiy bilen kabul kılıp birar vahiyge koşmazdan vahiyden hiç nerseni almazdan ve bu vahiyini yetkizişlikde melametçinin melametiden korkmazdan agarçi yeryüzüde birar bir kişi Allah'ın elçilerine ergeşmegen bulsa hem meneşü sıfatlarını yok açmadılar. Biror bir kişi ergashmasa ham degan so'zimizga hujjat qilib Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ummatlar menga ko'rsatildi dedilar. Payg'ambarlar ko'rsatildi. Ba'zi payg'ambarlarni ko'rdimki ummatlari ko'p. Ba'zi payg'ambarlarni ko'rdimki ummatlari ozroq. Bazı ümmetleri bulgen peygamberlerini gördüm ki ümmetlerini barmak bilen sanasa buladı. Bazı peygamberlerini gördüm ki ümmetleri sanaklik, cüde hem az. Bazılarını ki bitti, bazı peygamberlerini gördüm ki bir anda ümmeti yok dediler. Bu narsa korsetedi ki peygamberler malametçinin malametiden korkmayan eğer ki birorta odam ham ergashmasa ham o'zlarining haq da'vatlarini zarracha o'zgartirishmaganlar. Alloh tarafidan bo'lgan eng katta amonat vahiyni qanday kelgan bo'lsa, shunday yetkizganlar. Allohning ne'matlarining ichida eng katta ne'mat payg'ambarlarning Alloh bilan insonlar o'rtasidagi elçi bo'lishligi bo'lsa, bu ne'mat qanchalik katta bo'lsa ham, eng odamlarning tarixida, insoniyat tarixida bu ne'matning kattaligini bilinmagan, qadrlanmagan ne'mat ham shudir birodarlar. Alloh saqlaganlargina mustasnodirki, Alloh bildirganlargina bu ne'matning kattaligini biladi. Oxirgi elchi Janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizning payg'ambarimiz oxirgi payg'ambar Muhammad alayhisalom bo'ldi. Bu kishi ham o'tgan payg'ambar birodarlarining yo'llarini davom ettirib takomillashtirdilar. Mana bu o'tgan payg'ambarlar hammasi mo'jiza bilan Alloh tarafidan quvvatlanishdi. O'zlarining zamonlariga muvofiq keladigan
şu zamanda kişiler düşünediğin mucize bilen kuvvetlenmiştiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin risaletleri ahirgi risaletidir. O kişinin risaletlerden kigin risaletke mühür basıldı. O kişiden kigin başka peygamber yok. Şunun için hem o kişiye birilgen mucize bu ebedi mucize oldu. Bu mucize Kur'an mucizesi oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisi mübarekleri mana bu Kur'an mucizesinin izahı şerhidir. Allah subhanahu ve teala kaysi bir yakşilik bulsa Muhammed aleyhisselam Allah tarafından elçilik vazifesini ötep şu yakşilikke buyurdular. Kaysi narsa yamallik bulsa şu nesiden kaytardılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurgen Allah tarafından elçi bulup buyurgen narsalarının içindeki en muhimi tevhiddir. Kaytargan narsalarının içindeki en kattık kaytargan narsaları şirktir. Şunun katarı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah tarafından bulgen vahiyini yetkizgen devamları da muhim bulgen İslam'ın esasları, rükulları buyurdular. Tevhidge buyurgenlerden kigin namazge buyurdular. İslam'ın esası beşte buldu. Namazge buyurdular. Ve namazda zakatge buyurdular. Ramazan ayda ruza tutuşlikge buyurdular. Ve kadir bulgen kişinin hac kılıçlikge buyurdular. Günah-ı kebirelerden kaytardılar. Günah-ı kebirelerini biz ders kılıçligimizin asasi sebebi hemşi ki evvel adam özünü napak nerselerden tazelemezden türüp pakize buluşligi mümkünmezdir. Günah-ı kebirelerden özünü tiymezden türüp bazı bir İslam'ın buyruklarını kılıyetken adamların misali çünkü yok şeydi ki eğer tabir caiz bosa, hemen bedeni kir, necas bulup durup, yenge libas giyip alıştığının misali yok şey. Şu günah kebireler dersimizi ikinci kısmını devam ettiremiz. Biz günah kebirelerinin evvelde tuttasını sanıp ötken bulduk. Beşincisi, zakatını men kılıçlik, yani zakat vermesliydi. Zakat, Allah subhanahu ve teala buyurgen buyruktur. Yani farz amellerdendir. Bu amelini becermegen adam günah-ı kebire yani Allah'ın buyruğunu kılmegen hesaplanır. Zakat bu moldagi sadır, zakatını vermeslik molda sadır buladigen günah-ı kebirelerge kiredir. Günah-ı kebireler bazda bedende, molda ve hakeza akide ve sıfatlarda buladı. İnşallah dersimiz devamı da kısmen işare kılıp ötemiz. Allah subhanahu ve teala namazge kayırda buyurgen bulsa zakatke buyuruşligini namazını yine de zikir kıldı. Ve akimus salata ve etüz zekata. Namazını barpa kılıyorlar, zakatını öteyler. Biz bu dersimizde nimelerge zakat buluşligi ve bu narsalarga biz alohida to'xtalib o'tmaymiz. Çünkü biz zakotga xos o'zimiz ders o'tkizganmiz, mana shu darsning o'ziga cheklanamiz. Biz bugungi darsimizda zakotning man qilishlik gunohi kabiraligi haqida to'xtalib o'tamiz. Astaizu billah va la yahsabannallazina yabxuluna bima atahumullohu min fadlihi huwa khayrul lahum bal huwa sharrul lahum. سَيْتَلَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ Allah Ta'ala özünün fazliden, yani malıdan birgen, Allah birgenlerse, Allah özünün birgen fazliye bakillik kılayatken adamlar, yani zakatını bir meslike tafsir kılıngan tafsirlerde, bu bir meslikim yakşı mingedip güman kılmasın. Yani kırıktan bir malını birmeslik bilen bu nesli yanımda kaldı deyip, malım azaymadı deyip, yakşilik deyip güman kılmasın. Bel huve şerrun lehum. Belki bu zakatını birmeslik yamanlık. Kimge yamanlık?
Allohga mi? Yo fuqarolarga mi? Yo kimga yomonlik? Lahum bal huwa sharrun lahum. O'zlariga yomonlik. Ular bu narsani avvalda o'zimga yaxshilik deb o'ylagan edi zakotini bermaslikni. Buni yomonlik, yaxshilik deb o'ylamasin. Yomonlik bu, lekin yomonlik bo'lib ham faqat lahum lomi taqsis o'zlariga xos bo'lgan yomonlik. Sayutawwaquna arab tilida kelajakda bo'ladigan narsani muzore, kelasi zamon fe'li bilan keltiriladi. Agar kelasi zamonni avvaliga sin kalimasi kelsa, yaqin kelajakni bildiradi. Saufa kalimasi kelsa, sal uzoqroq kelajakni bildiradi. Sayutawwaquna yutawwaquna fe'liga sin kalimasi kelyapti. Yaqin kelajakda baxillik qilingan narsalari qiyomat kuni bo'ynilariga tavuq halqa qilib osib qo'yiladi. Qur'oni Karimda Astaidu billah va maylul lil mushrikina allazina la yu'tuna az-zakata mushriklarni birinchi sifatini zikr qilinganda allazina la yu'tuna az-zaka zakot bermaydigan mushriklar deyapti. Alloh subhanahu va taolo mana bu zakotni bermaslikni mushriklarning birinchi sifati qilib beryapti. Mana bu narsani biz tushunmoqligimiz kerak. Zakotni bermaslik mushriklarning birinchi sifatlari deb qaror beryapti. Chunki u hayotini hammasini molga bog'laydi. Mol nahotki inson molni bermaslik bilan ham mushrik bo'larmikin degan fikr tug'iladi insonda. Moddiy falsafalar uzoq vaqt, xususan shu diyorlarda hukmron bo'lib kelgan falsafa, moddiy falsafa iqtisodning iloh qilib olgan falsafa asosiga qurildi. Ya'ni yunonlar suv ilohiga, suvga iloh, quruqlikka iloh, shamolga iloh va daraxtlarga iloh, buloqlarga iloh va hokazo shunga o'xshagan har bir narsaga o'ziga xos bir ilohlarni tayin qilib olgan edi. Ammo yunonlar ham molga iloh qilgan emas edi. Mushriklarning ustozi ham molga iloh tayin qilgan emas edi. Ammo Allohni butunlay inkor qilgan bu falsafa molni o'ziga iloh qilib oldi. Mana bu shirkning mana bu sifati zakotni bermaslikdan maqsad nima bo'ladi? Zakotni berishlik bilan o'zidan o'zi sig'inib turgan ilohni qo'ldan chiqarib olishlik ma'nosini bildiradi. Ana shuning uchun ham Qur'oni Karimning mo'jizasi mana bu oyatda ma'lum bo'ladiki, va vaylul lil mushrikin allazina la yu'tuna az-zaka. Zakotni bermaydigan mushriklarning holiga voy bo'lsin. Tafsirlar vayl haqida mana ko'p gapirganmiz. Vayl bir necha ma'nolarni bildiradi. Shulardan bittasi jahannam deyilgan ham. Undan tashqari Alloh subhanahu va taolo zakotni bermaganlarni استعيذ بالله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون من أبو آيات الله سبحانه وتعالى زكاة كمفسر للتفسير كلش كان zakot bermagan kishilarning alamlantiruvchi azob bilan xabardor qilishlikka Alloh taolo rasulini buyuryapti. Bu azobning hissiy suratda qilib ko'rsatilyapti. Ularning zakot berilmagan mollari o'tda qizdiriladi. O't bu dunyoni o'tida emas, jahannam o'tida. Jahannam o'tida qizdiriladi. Bu bilan qizdirilib, ularning muhtojlarga ro'baro bo'lganda tirishgan malollat ko'ringan peshonalariga bosiladi. Nima uchun jibahuhum peshona zikr qilinyapti? Chunki fuqaro kambag'al odamlar
ni ko'rgan vaqtida zakotini berib quvonishlikni o'rniga peshanasi tirishgan edi. Shu tirishlarini go'yonki yozib qo'yilishlik uchun jahannam o'tida qizdiriladi. Bo'lib ham birinchi insondagi malolat alomati peshonada ko'rinadi. Shuning uchun ham Qur'oni Karimning mo'jizasi fatukva biha jibahuhum ularning peshonalariga va junubuhum ular muhtojlarni ko'rganda biqinlarini burib ketishganida malolat ikkinchisi burilishda bo'ladi. Ana shu burilgan biqinlarini to'g'rilab qo'yilib jahannam o'tidan o'zlarining mollari bilan qizdirilgan tamg'alar bosiladi. Va zuhuruhum ularning orqalari. Ular kambag'al muhtojlarga orqalarini qilib ketishgan edi. Ular ro'baro' bo'lib qarashdan ular xohlashmasdi. Ular doim zuhuruhum orqalarini qilib ketishardi. Shuning uchun ham ularning peshona yonlari va orqalariga bu tamg'a qilib bosiladi. Va yana xitob qilib turiladiki, mana bu sizlar zakotini berilmagan molilar bu. Ajablanmanglar bunga. Shu o'zingizlarni zakoti berilmagan molilar deylar. Agar zakot haqida birodarlar shu oyatdan boshqa va'id bo'lmaganda o'zi zakot berishligimizga o'zi kifoya qilgan bo'lardi. Biz zakot darsida o'tgan ba'zi va'idlar bilan ogohlantirgan so'zlarni bu darsimizda ko'p takrorlashlikni xohlamayman. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilingan Ibn Huzayma, Ibn Hibbon o'zlarining sahih jami'i sahih to'plamlarida keltirganlar Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, "Avvalu salasatin yadkhuluna an-nar amirun musallatun" Ve zu sarvatin min malin la yuaddi haqqallahi ta'ala min malihi ve faqirun fakhurun. Cehennem utiga kiradigan üç taifenin birincisi emirun musallatun zuravan emir. Özünü emanet demesden bu sultanliğine. Bu halklar üstüdeki peşvaliğini özge emanet de bilmesden zuravanlik bilen hayot o'tkizgan amir jahannamga kiradigan 3 toifaning birinchisi dedilar. Ikkinchisi moldor, moli davlatlik, ko'p moli davlati bo'lgan u Allohning haqqini molidagi haqni o'tamagan. Mana bu ikkinchi kiradi. Bu Fir'avn tabiat bo'lgan odamlarning orqasidan kiradi. Va faqirun fakhurun o'zi muhtoju fakhur doim moli davlatliman deb kerilib yuradi. Mana bu 3-chi toifa. Hozir birodarlar shu 3 toifani jinsi ko'payib ketgan o'xshaydi. Hatto faqir o'zi muhtoj odam, kambag'al bu o'zida fakhur, mutakabbir. Boshqa rivoyatlarda va a'ilun mustakbirun o'zi kambag'al va mutakabbir. Mana bu 3-chi jahannamga kiradigan toifalarning 3-chisidir. Biz o'zimizning darsimizdagi gunohi kabiradagi davlatman bo'lib Allohning farzi zakotni o'tamagan jahannamga kiradigan toifalarning 3 ta toifaning 2-chisidir. استعيذ بالله وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت فيقول ربي لولا اخرتني الى اجل قريب فاصدق واكن من الصالحين mana bu oyatni Abdulloh ibn Abbosdan vallohu alam rivoyat qilinadiki Abdulloh ibn Abbos aytgan ekanlarki bir odamga zakot vojib bo'lib zakotini o'tamasa u o'lgan vaqtida bir dunyoga qaytib tirilib borsam der ekanlar. Shu so'zni aytganlarda Abdulloh ibn Abbosga e'tiroz bildirishib,
dünyaya kaytarıp tirilip bir amel kısam degen kafirler bulardı yo, zakatını ötemegellerini hamşun dediğiniz, bunca hüccetiz ne be? Degen vaktilerden bana bu ayetini okuyarakeller. Yani Allah Subhanehu ve Teala bana okulgen ayette et yaptı ki, sizlerinin bitteleriylerge ölüm kip kalıp, ey Rabbim, beni bir yakın bir az yine mühletke yine dünyaya kaytarsın idi. Fa as-saddaqa bir malumni sadakatlarını birsem idi. Ve akum mine salihin salihler cümlesinden busam idi. Deyip aytkelliğini bayan kılıyaptı diye şu ayetini delil yok bugüne geller. Yani zakatını birmegen. Bazı kişiler fa as-saddaqa zakatki işaret ve akum mine salihin malı devleti bulup durup hac kılmegen adamlarge ham ve akum mine salihin sadık gelir degen ekanlar. Malı devleti bulup zakatını birmegenler bir zakatımı birsen bir dünyaca kaytarsın deyip afsus yereken ve akum mine salihin hacını kılıp salihler cümlesinden bulsam deyip etten kılarak. Bana bu iki avuya şu nesneni tafsir kılışken ekanlar. Günah kebirelerinin altıncısı, biz eğitim ettik ki Ramazan'da ruze tutuşluk. İslam farzlardan birincisi namaz olsa, ikincisi zakat olsa, üçüncüsü Ramazan'da ruze tutuş dedik. Ramazan'da ruze tutuşluk farz amellerden. Bu farz ne? Ya amel kılmayan kişi günah kebire kılgen olur. Günah kebirelerinin altıncısı Ramazan'da, Ramazan külleri de ruza tutmasliktir. Üzürsüz bu, yani birer üzürü olsa müstesna bunda. Allah Subhanehu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de, Ya eyyühellezine amenu, kutiba aleykumus siyamu kema kutiba alellezine min kablikum leallekum tettekuna eyyamen ma'dudat. Femen kene minkum maridan ev ala seferin faiddetun min eyyamin uhur. İman keltirgen kişilerge Allah Subhanehu ve Teala Ramazan-ı Şerif'te ruze tutuşluğunu, farz kılgenliğini bayan kılıyordu. Bu farzını becermegen kişi günah kebire amelini kılgen bulur. İmam Bukhari ve İmam Müslim'nin hadis toplamlarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki Bunyel İslamu ala khamsin Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikami salati ve itai zekati ve haccil beyti ve savmi ramadan. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah ke güvahlik veriş, İslam'ın beşte parzinin bittesi, namazını barpa kılış, zakatını öteşlik, beytullah'ta hac kılışlik, rivayette evveldeki gelleri hambar beytullah'ın hac kılışlik. Ve savmi ramadan, Ramazan'da ruze tutuşlik. Bana bu beşte parzinin bittesi Ramazan'da ruze tutuşlik. Kimde kim Ramazan-ı Şerif'te ruzanı tutmagan bulsa günahı kebire kılgan buladı. Allah Subhanehu ve Teala bunun kefaretini kasten ruzanı açken kişilerine iki ay payder pay ruza tutuşluk bilen bunu kefaretini töleşlikke buyurdu. Bu iki ay payder pay ruza tutuşluk bilen hem bazı bir rivayet kılıngan eserler bilen o Ramazan-ı Şerif'teki acir berber unga beraber bulmaydı deyilgen. Şunun için Ramazan-ı Şerif'teki ruza tutuşluk bu uluh farzlardan. Ramazan-ı Şerif'te ruzanı terk kılıçlık günah kebirelerdendir. Ulemalar sanat ötken günah kebirelerinin altıncısı saplanadı. Yettinci günah kebire hacge kadir bulup durup hacni terk kılıçlık. Allah Subhanehu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنْ اِسْتَطَعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا Allah Subhanehu ve Teala adamlar üstüde Beytullah'ke hac kılıçlık hakkı vardı. Allah farz kılgan haktır bu. Kim? Yani hamme gemez. Yolge kadir buluşlikke. Yolge, yol nime? Bir sual kılgeller de اَزَّادُ وَالرَّاحِلَ Yani yolge kadir buluşlik birer bir barışlikke bulgen merkebu yeterlik nerseler degene kellem. Umar ibn-i Khattab radiyallahu anhu
aytgan ekanlarki, laqad hamamtu an ab'atha rijalan ila hadhihi al-amsar fayanzuru kull man lahu jidatun wa lam yahujja falyadhribu alayhim al-jizyata wa ma hum muslimin. Men odamlarni shu shaharlarga jo'natishlikni maqsad qilaman va davlati bo'lgan kishilarni bir tekshirishsa, haj qilmagan bo'lsa, ularga soliq solishlikka. Soliqni kimga solinadi? Musulmon bo'lmagan, musulmon diyorida yashayotgan kishilarga solinadi. Ularga soliq solishlikka buyruq qilmoqchi bo'laman. Ular meni e'tiqodimda musulmon emas degan ekanlar. İmom-i Tirmiziy va İmom-i Bayhaqi Haris rivoyatlari asosida keltirilgan hadis sharifda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, "Man malaka zadan va rohilatan tuballighuhu hajja baytillahil harom va lam yahujja fala alayhi an yamuta yahudiyan aw nasroniyan. Wa zalika li'anna Alloha ta'ala yaqul va lillahi 'alan nasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila." Kim zotga, ya'ni yo'lga borib kelishlikka qodir bo'lsa, rohila markablarga ham qodir bo'lsa, Baytullohul Haromga borib haj qilib kelishlikka yetkazadigan shu molga ega bo'lsa, haj qilmasa, u endi ixtiyor o'zida. Xolasin yahudiy bo'lib o'lsin, xolasin nasroniy bo'lib o'lsin degan ekan. Shuning uchun Baytullohni haj qilishlikni farz qilinganki, bu ham Baytullohni haj qilmaslik molda ham osiy bo'ladi, molini hajga sarf qilmasligi bilan. Badani bilan ham bormaganligi uchun badandagi ham gunoh kabiraga kiradi. Gunoh kabiralarining 8-inchisi uququl validayn. Ota-onaga osiy bo'lishlik. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda va qodo robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana. Rabbis o'zigagina ibodatga hukm qildi. Faqat ibodatni Allohni o'zigagina ibodat qilishlikka buyurdi. Ota-onaga yaxshilik qilishlikka buyurdi. Mana bu oyat, birodarlar, yakka Allohga, yakka Allohga bo'lgan ibodatdan keyin bevosita ota-onaga yaxshilik qilishlikka Alloh buyurdi. Surayi Bani Isroilda imma yablug'anna indakal kibar indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Agar sizni oldingizda deb o'g'lonlarga xitob qilyapti Alloh taolo. Ulug' yoshga ikkovlardan bittasi yo ikkovlari yetgan bo'lsa, odatda har kimga ulug' yoshda ota-onasini topishlik nasib bo'lavermaydi. Shuning uchun ham Qur'oni Karimda ahaduhuma muqaddam bo'layotgan bo'lsa kerak vallohu alam. Ko'proq insonga bittalarini qarigan vaqtda topishlik nasib bo'ladi. Yo'inki ikkovlarini qarigan vaqtida topishlik imkoniyati bo'lib Alloh shuni nasib qilsa, fala taqul lahumu uffin va la tanharhuma. Uff kalimasi inson malolat charchagan vaqtida og'zidan beixtiyor kelib chiqadi. Maslahat bilan chiqmaydi bu kalima. Bir safar uff dey demaydi hech kim. Buni xohlasa ham, xohlamasa ham o'zidan beixtiyor bu kalima chiqib ketib qoladi. Shunda boshqacha surat chiqmaydi. Xoh o'zbek bo'lsin, xoh boshqa millat bo'lsin, qaysi kalima bo'lsa ham bu narsa o'zining ixtiyoridan tashqari chiqib ketadi. Qur'oni Karimning bu iborasi juda diqqatli. Ya'ni ixtiyordan tashqari ham og'izdan odatda bu doim chiqavermaydi. Xursandlik vaqtida bir uf deyishlik uchun kuch kerak bo'ladi, birodarlar. Ana shu nihoyatda bir malolat bo'lganda ota-onasini oldida doim odob saqlab yurgan odamning charchagan vaqtida ham bu kalima chiqib ketmaydi. Lekin nihoyat darajada bir qiyin soatda bu kalima chiqib ketib qolishligi mumkin.
Mana shu narsani Alloh subhanahu va taolo bizni yaratgan va bizning yaxshiroq biladi, chunki yaratuvchi o'zining yaratganini yaxshi biladi. Shu oxirgi ixtiyordan tashqari chiqib ketadigan bu go'yonki bu narsa to'satdan chiqib ketib qoladigan narsani ham fala taqullahuma uffin. Uffin deming demayapti Alloh taolo. Lekin lahuma ota-onangizga uffin deming deyapti. Uff kalimasini ota-onaga aytmang deyapti. Mana bu narsa juda bizga bir diqqat beradigan kalima birodarlar. Chunki moddiy falsafada ulg'aygan yoshlarga bu narsa begona gap birodar. Chunki moddiy falsafa bu moddiy falsafalarning rahbarlari oila islom oila ya'ni hayotda bir qoloqlik deb e'tiborga. Chunki oila insonning dunyo qarashini faqat oilasini o'ylaydigan qilib qo'yadi deb tushuntirgan. Shunday botil najas falsafa. Hukm surdi uzoq vaqtlar. Shuning uchun biz bu yerda boshqa ajnabiy xalqlarning ta'siri musulmon xalqlarga ham kirib keldi. Boshqa ajnabiy xalqlarning ko'rsangiz, ota-onalardan ko'ra xorroq toifa yo'q birodarlar. Eng xor bo'lgan kishilar ota-onasidir. Mana bu narsa bizning musulmon xalqlarga ham kirib keldi. Nima uchun? Ular moddiy falsafani soyasida o'sishdi. Shuning uchun ham bu ta'sirotlardan musulmonlar pok bo'lmoqlari kerak. Alloh subhanahu va taolo o'zining kalomida, abadiy kalomida ota-onaga uf, ya'ni ixtiyordan tashqari nihoyat darajada charchab qolgan vaqtida beixtiyor chiqib ketadigan uf kalimasini aytishlikdan man qilyapti. Va la tanharhuma. Va amma as-sa'ila fala tanhar. So'rovchiga zajr qilmang. Deyapti Alloh taolo surayi Vadduha surasida so'rovchi odam sizdan so'rab kelgan vaqtida sizga malol kelatda zajr qilib yuborasiz. Mana bu zajr demak va amma as-sa'ila fala tanhar kalimasidan biz bilamizki, ota-ona bizdan ko'p narsa so'rab qolishligi mumkin. Ya'ni bu degan so'z bizga bergan narsasining ming-minglardan birini so'rab qolishligi mumkin. Bizga bergan vaqtida nihoyatda muhabbat bilan bergan narsasini xijolat bo'lib bir so'rab qolishligi mumkin. Bizga berayotgan vaqtida nihoyat darajada muhabbat bilan ixlos bilan shu hatto hayotini berishlikka tayyor bo'lgan. Ammo biz berayotgan vaqtda berib turmasam o'tib ketib qolmasin degan fikr bilan beramiz. Bizning haqiqatda ham bolalarning ota-onaga muruvvati agar shu men topganimda berib qolmasam o'tib ketadi. Demak, ozroq muddat, bu berish muddatim degan narsani bilib turib beramiz biz. Ammo bizga bergan vaqtida bizning ulg'ayishimiz va bizning kamol topishligimiz hech bir xursand bo'lmaydigan narsaga xursand bo'laveradi. Masalan, hamma qiyinchiliklar bilan o'zining uxlamasdan yo boshqa qiyinchiliklarni boshdan kechirayotganligini esga olmasdan turib shu tandurus bo'lganimizga quvonaveradi. Bu o'zi hech narsa emas birodarlar aslida. Xursand nima uchun? Tandurus o'syapti. Shunda sa'il bo'lgan kalimada va amma sa'ila fala tanhar oyatidan shu mazmundan vala tanharhuma ota-onani zajr qilmang dedi. Demak, ko'proq bu zajr suol qilgan vaqtida. Lekin hozirdachi berib turgan vaqtida ham ota-onaga muruvvat qilinadigan yoshda bo'lsak ham ota-ona bizga berib turgan narsasining ozligiga zajr qiladi hozir. Mana bu narsa hozir birodarlar shunday holatda bo'lib qolindi. Bu narsa moddiy falsafaning ajnabiy millatlarning bizga ta'sirini kirib kelganidir. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ko'p ota-onaga yaxshilik qilishlikka buyurdi. Farzandga yaxshilik qilishlikka buyurmadi. Chunki ota-ona farzandga yaxshilik qilishlikka buyurishlikka hojati yo'q edi.
buyursa ham buyurmasa ham qilaveradigan tabiatni berib qo'ydi. Ammo farzand bo'lsa ota-onani esdan chiqarib qo'yadi. U ham farzandini o'ylayapti, ota-onani esdan chiqarib qo'yadi. Shuning uchun Alloh taolo tezda esiga solib turdiki, ota-onaga yaxshilik qilishlikka. Va kulluhuma qawlan karima. Ya'ni nihoyatda karim ulug' so'zlar bilan xitob qiling. Shuning uchun muloyim so'zlarga tafsir qilingan qawlan layyinan latifan. Faqat layyinan emas, layyinan latifan. Ham muloyim, ham lutflik. Shunday so'zlar bilan xitob qilishlikka Alloh taolo buyurdi. Vaqfiz lahumo janahazzulli minar rahmati. Xorlik qanotini ota-onangizga pas qiling. Doim tavozu bilan xitob qilishlikka Alloh taolo buyurdi. Va qur robbirhamhuma kama robbayani sagira. Va doim ikkovlarini o'zingni rahmatingdan mahrum qilmagin, xuddi menga rahmlari kelgandek sening ham ota-onamga rahming kelsin deb duo qilishlikka buyurdi. Qaysi bu kalimani robbirhamhuma kama rahimani sagira, kama rahimani degan kalima kelmadi. Kof tashbihni kama robbayani sagira. Bu tarafdan biz ota-onalar nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerakki, Qur'oni Karim bir ajib bir ibora bilanki, meni go'dayligimda tarbiya qilishganlardek, ya'ni go'daylikda tarbiya qilish farzandni farzandga rahm qilishlikdir. Go'daylik vaqtida tarbiya qilmaslik farzandga rahmsizlik ekanligi ishora bo'lyapti. Odamzod nasihat qiladi, lekin go'daylik vaqtida tarbiya qilishlikka ota-onalarni Alloh taolo buyuryapti va farzandiga rahm qilgan otalar deyapti, ota-onalar deyapti. Qur'oni Karimda Alloh taolo anishkurli vali validay. O'ziga ne'matlariga shukr qilishlik bilan ota-onaga shukr qilishligini yonma-yon zikr qildi. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadiki, "Salasa ayatin nazalat maqrunatan bi salasin." 3 oyat 3 narsa bilan juftlab yonma-yon zikr qilingan. La tuqbalu minha vahidatun bi g'ayri qarinatiha degan ekanlar. Shariki bo'lmasa, bittasi maqbul bo'lmaydi. Bittasi atiyullohi va atiyur rasul. Allohga itoat qilinglar, rasuliga itoat qilinglar. Agar bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga itoat qilmasdan Allohga itoat qilaman desa, u itoat qabul bo'lmaydi. Ikkovi yonma-yon zikr qilindi. Alloh rasuliga bo'lgan itoat yonma-yon zikr qilindi. Ikkinchisi va aqimus solata va atuz zaka. Namozni barpo qilinglar, zakotni o'tinglar. Zakotni o'tamaslik namozni qabul bo'lmasligiga ishoradir. Uchinchisi anishkurli vali validayik. Alloh o'zini kalomida menga shukr qilgin, ey inson va ota-onangga shukr qilgin dedi. Ikkovi shukrni yonma-yon zikr qilindi. Alloh subhanahu va taologa shukr qilsa-yu, ota-onaga shukr qila olmasa, Alloh uni shukrni qabul qila olmaydi. Undan tashqari ota-onasiga shukr qilligini bildira olmagan odam Allohga shukr qila olmaydi. Mallam yashkurin nasa lam yashkurillah. Allohga shukr qila odamlarga shukr qila olmagan odam Allohga ham shukr qila olmaydi. Ota-onaga shukr qila olmagan odam Allohga shukr qila olmasligi aniq bo'lib qoladi. Demak, ota-onaga oq, ya'ni osiy bo'lishlik gunohi kabiralardandir. Alloh subhanahu va taolo bu ota-onaga osiy bo'lishlikni shirkni yanida al-ishroku billahi va uququl validayn deb Allohga shirk keltirishlik eng katta gunohlardan bittasi, ikkinchisi ota-onaga osiy bo'lish deb zikr qilindi. Hozirgi vaqtda Islomni hayotda tatbiq qilishlikni xohlamasdan, ota-onalarning qadrini bildiradigan yoshlar haqidagi tarbiya haqida so'z ochayotgan kishilar xayol parast kishilardir. Islomning buyruqlarini hammasini qilmasdan, ota-onaga yaxshi ik qiladigan avlodni yetishtirish haqida o'ylayotgan odamlar, bular mutlaqo bu harakatlari bekor ketadi. Tarsam narasi bakabai arobi in rahki tumiravi va Turkiston ast. Ey sahroyi, sen Ka'baga ketaman deyapsan u,
bu ketiyetken yolun Türkistan'dan çıkıp oradı. Kabe'ye ketiyetkenin yolu. Yani ota onalarga yaxshilik qiladigan avlodni yetishtiraman deyotgan odam islomni hayotdan chetlatib turib, islomning hukmlarini qilmasdan turib, bu Kaba ketyapman deb Turkistonga ketayotgan odam degan gap bu. Shuni bilib qo'yishimiz kerak. Bu oshpazni oshpaz montpazlik qilgan vaqtida birovning 20 tiyin puliga biz chiqqan degan gap bu birodalar. Hech qachon bu islomni hukmlarini qilinmagan hayotda ota-onalarning qadrini biladigan avlod yetishib chiqmaydi birodalar. Uchta duo ijobatdir. La shakka fihinna bunda shak shubha yo'q degan ekanlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytgan ekanlar. Da'vatul mazlum, mazlumning duosi, va da'vatul musafir, musofirning duosi, va da'vatul validi ala valadihi, otaning, ya'ni ota-onaning farzandiga bo'lgan duosi. Bu duolar ijobatligida shak shubha yo'q degan ekan. Avvalgi darsimizda aytgandek, amr ma'ruf, nahi munkar bo'lib yurgan jamiyatda ijobat bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning odlariga bir kishi bilan bir ayol o'zlarining go'dak farzandi haqida husumat qilib kelishdi. Shunda bu kishi aytdiki, bu farzand meniki dedi. Men otasiman dedi. Ayol aytdiki, bu meni farzandim. Bu men qiynalib buni ko'tarib yurganman. Va qiynalib buni ko'rganman va 2 yil to'la buni ko'ksimdan ovqatlantirganman. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tab'an onalariga farzandni hukm qildi. Ya'ni bir judolik bo'lib, farzand o'rtada bitta farzand kelishmovchilik bo'lgan vaqtda onaga berdilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir kishi u kishining oldilariga keldilar-da Man ahaqqun nasi minni bihusni suhbati. Yaxshi suhbatimga odamlarni ichida eng haqli odam kim dedilar. Shunda ummuka dedilar, oning dedilar. Summa man keyin kim dedilar? Ummuka oning dedilar. Qola summa man keyinchi deb uchinchi so'raganlarda ham ummuka oning dedilar. Summa man to'rtinchisida savol qo'yganlarda abuka dedilar, dading dedilar. Summa al-aqrabu fal-aqrab. Ya'ni keyin yaqin qarindoshlaring dedilar. Shuning uchun ham mana bu onaning haqqini otadan 3 barobar ko'p qilib tayin qildilar. Savol bo'ladiki, shariatga zid bo'lgan buyruqlarga buyursa nima qilamiz degan savol bo'ladi. La ta'ata li makhluqin fi ma'ruf. Ba'zi bir kishilardan Huququl validayn ota-onaga osiy bo'lishlik nima deb savol qilinganda javob bergan ekanlar. Huwa idza aqsama alayhi abuhu aw ummuhu lam yabur qasamahuma. Agar otasi yo onasi biror bir qasam ichib shu ishni shunday qilaman desa, qila olmay qolsa, ya'ni shar'iy buyruq bo'lgan biror bir molni shu yo'lda sadaqat qilaman deb qasam ichib shunday qilgan bo'lsa, farzandi shuni bajarib qo'ygin desa, bajarib qo'ymasa osiy bo'lgan bo'ladi degan ekan. Ikkinchisi, biror bir buyruqqa, takror aytamiz, shariatga muvofiq bo'lgan buyruqqa buyursa, buyruqlarga itoat qilmaydi. Mana bu ham huquq deyilgan ekan. Agar bir narsa so'ratsa, bermaslik ham osiylik degan ekan. Agar bir narsani amonat qo'yishsa, xiyonat qilishlik ham osiylik degan ekanlar.
Mana bu narsalar kiradi deb shunday javob berilgan. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh yo'lida jihad qilishlikni talab qilgan, ota-onasi bor bo'lgan kishiga ota-oning haqqida jihad qil degan ekanlar. Ya'ni ota-oningni bütün buyruqlarni bajarishlik bilan qiynal degan ekanlar. Albatta bu zuruflar sharoitiga qarab aytgan ekanlar. Ota-onaning shunchalik roziligini topishlikka buyurgan ekanlar. Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallamdan Imom Tirmiziy rivoyat qilingan hadis sharifda ridallohi fi ridal validayni va saxatullohi fi saxatil validayni. Allohning rizosi ota-onaning rizosida, Allohning g'azabi ota-onaning g'azabi sababli vujudga keladi degan ekanlar. Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallam. Gunoh kabiralarining 9-inchisi Alloh buyurgan qarindoshlardan aloqani uzishlik. Astaidu billah va taqulloha allazi tasaaluna bihi val arham. Ya'ni Allohdan qo'rqinglar va qarindoshlardan aloqani uzishlikdan qo'rqinglar. Allohdan qo'rqinglar va qarindoshlaringizga Alloh buyurganida aloqa qilishlikka, mana bulardan aloqalarni uzishlikdan qo'rqinglar. Alloh o'zining Allohdan qo'rqinglar degan kalimaga atib qilinyapti val arham. Va yana Alloh buyurgan qarindoshlardan aloqani uzishlik Allohning la'natiga sazovor qiladigan amal ekanligiga Qur'oni Karimdagi mana bu oyat dalolat qiladi. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi va tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullohu fa asammahum va a'ma absarahum. Yerda buzgunchilik qilishlikka Allohni buyrug'idan burilsanglar, yerda buzgunchilik qilishlikka boshlaysizlar va qarindoshlar bilan aloqani uzishlikni boshlaysizlar. Allohning buyrug'iga bo'ysunmaslikning belgilarining asosiylaridan ikkitasi yerda buzgunchilik qilish. Fasod. Fasod tarqatishlik bu Allohning buyrug'idan bosh tortishlik belgisi bo'lsa, ikkinchisi Alloh buyurgan qarindoshlar bilan aloqani uzishlik. Alloh bu buzgunchi qilganlik qilgan va Alloh buyurgan qarindoshlardan aloqani uzgan kishilarni ulaikallazina la'anahumulloh. Alloh la'nat qilgan kishilar deydi. Fa asammahum Alloh kar qilgan kishilar va a'ma absarahum ko'zlarini ko'r qilgan kishilar shulardir deydi Alloh. Alloh taolo o'zini bandalarini maqtayotgan oyatlarda vallazina yufuna bi'ahdillahi va la yanquduna al-mithaq vallazina yasiluna ma amara Allohu bihi an yusala va yakhshawna rabbahum va yakhafuna su'al hisab. Allohga bergan ahdlariga vafo qilgan kishilar deb o'zining bandalarini maqtayapti. Ahd-i paymonlarini buzmagan kishilar odamlar o'rtasidagi misoqlarini va Alloh aloqa qilinishlikka buyurgan kishilar bilan aloqa bog'laganlar va Rabbilardan qo'rqib yomon oqibatdagi hisoblardan jahannamdagi qiyomat kuni bo'ladigan hisoblardan qo'rqgan kishilar deb o'zining bandalarini maqtayapti. Bu o'z Alloh aloqa bog'lashlikka buyurgan qarindoshlardan aloqani uzgan kishilarni fosiqlar deb boshqa oyatlardan keltiryapti. İmam Buhari ve İmam Müslim cami sahihlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet kılınken hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki لَا يَدْخُلُ الْجَنَّةَ قَاطِعُ الرَّحِيمٍ. Allah buyurgen karındaşlardan alakasını üzgen kişiler cennetke kirmeydi dediler. Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Kim Allohga qiyomat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, Alloh buyurgan qarindoshlari bilan aloqada bo'lsin dedilar. Aloqada bo'lishlikni ma'nosi nima ekan? Hadis shariflarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan so'z bunga dalolat qiladi. Laysal wasilu bil mukafi. Sizdan bir xabar olsa, siz ham xabar olib qo'ysiz, bu vasil deyilmaydi, aloqa bog'lagan kishi deyilmaydi. Walakinnal wasil allazi man idza qata'at rahimahu wa salaha. Ular bordi keldi qilmasa, bu bordi kelganda qilgan kishini aloqa bog'lagan kishi deylar ekan. Bu yerda albatta ba'zi bir savollar bo'ladiki, men umumiy javob berib qo'yaman. Shariatga zid bo'lgan ishlar qilsa, bular bilan aloqa qilishligimiz qanday bo'ladi deb.
Shariatga zid ish qilgan vaqtda mutlaqo bu narsadan aloqangizni uzing. Sizni shari aloqaga buyurayotgan buyuruvchi shariat birodarlar. Bu shariat sizni aloqa qilishlikka buyurishlik qatorida mas qiluvchi ichimlikni ichmaslikka buyurgan. Shariat man qilgan narsalardan o'zini tiyishlikka buyurgan. Boshqalar tiyilmasa u majlislarda ishtirok etmaslikka ham buyurgan shariatdir birodarlar. Bu narsa o'z-o'zidan hammaga ma'lum bo'lganligi uchun shuning uchun Qur'oni Karim qarindoshlaring, tug'ishganlaring bilan aloqa qil deb buyurayotgani yo'q. Alloh aloqa qilishlikka buyurgan qarindoshlar bilan buyruq qilishlikka buyuryapti. Oyatlarning hamma iborasi shunga dalolat qiladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu suhbatlarida suhbat qilishlardan ilgari Alloh buyurgan qarindoshlardan aloqa qil, aloqasini uzgan kishilar meni suhbatimda o'tirmasin. Hozir uni haqida har xil qattiq gaplarni gapiraman der ekanlar. Chiqib ketsin der ekanlar. Suhbatlarida Alloh buyurgan qarindoshlar bilan aloqa qilishlikdan aloqa qilmay yurgan qoti'ur rahimni chiqib ketishlikka buyruq qilar ekanlar. Shunda savol qilinganda nima uchun shunday qilasiz deganlarda javob aytgan ekanlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan eshitganmanki innar rahmata la tanzilu ala qawmin fihim qati'ur rahmin. Allohning rahmati bir jamoaga tushmaydiki, u jamoaning ichida Alloh buyurgan qarindoshlardan aloqasini uzib yurgan odam bo'lsa, bu jamoaga Allohning rahmati tushmaydi. Shuning uchun chiqib ketib tursin deydi ekanlar. İnşallah mana günah kebirelerini dersini devam ettiremiz. Allah subhanahu ve teala günah kebirelerden saklasın. Hadis-i şeriflerde bu mana bayan kılıngan günah kebirelerini hammasını deliller bilen kiltirişlikke hareket kıl yaptız. Mana Abdullah ibn Abbas etkiler ki La sagirata ma'al israr ve la kebirata ma'al istiğfar. Bir adam günah kebire kıyam olsa kattık tavba kılıp shundan voz kechgan bo'lsa, uni gunoh kabirasi bor deyilmaydi. Ammo bir odamning gunoh sag'irasi bo'lsa, kichkina gunohi bo'lsa-yu, ha bu kichkina gunohda deb davomiy qilayotgan bo'lsa, uni kichkina gunoh deyilmaydi, katta gunoh bo'ladi. Xo'p, yana ba'zi bir savollar bo'ldi. Qur'oni Karim o'qilgandan keyin Sadaqallohul Azim kalimasini o'qib qo'ysa, bu qanaqa degan savol bo'pti. Sadaqallohul Azim Alloh to'g'ri aytdi degan so'z. Buni sahobalardan bu ish sabit bo'lgan emas. Ammo odamlar, ilimsiz odamlar eshitganda, buni ham oyatdan deb gumon qilib qolishadi. Shuning uchun aytilmaganligi ma'qul, chunki sabit bo'lgan emas. Bizda ba'zi nomlar to'g'risida so'rabdi. Biz nomlar to'g'risida ko'p aytganmiz, lekin shaxsan bir nomni so'rabdi. Shoh sanam deb qo'ysa bo'lami deb. Shoh sanam deb qo'ysa, sonam deb butta aytadi birodarlar. Arab tilida. Shoh forscha. Butlarni poshosi degan ular. Bo'lmaydi. Suallar cevap verirken biraderler. Tahaccüd namazını cehri oksa boladımı, bomeydimi dediler. Tahaccüd namazını cehri tavuş bilen, yani oksa bolaladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iktida kılgen Abdullah ibn Abbas Sure-i Bakara, Sure-i Ali İmran oku geldiklerini rivayet kılgenler. Elbette şunu eşit geldikler için rivayet kılgenler. Şunlar da delalat kıladı ki elbette cehriye kılı oksa boladı.
Buraya iktida kılıp okusa hem bol orada cüneye. Buradalar innemel mu'minunu ihve bir hadis bırakken dediler innemel mu'minunu ihve ayet innemel a'malı bin niyat bu hadis bu. Bunu doğru o ayet diye yazıp koydu. İnnemel a'mali bin niyat hadisi var izahla birin dediler. Bunu şimdi izahla batırışımızda uğurlarda izahla gelmemizdi. Lakin bunu kıskaça manası ki ameller niyetler itibar bile buladı. Mesela bir kişi iki adam bir kıl amel kılıyor diyor. Lakin şu amelden niyeti bu iki kıl. Çünkü bir tanesi acır olur adı, ikincisi hud şu amelini kılıp günahkar bulur adı, yaman niyetle. Misal kılırkenizde bir adam kasplik, kasp kılıp şundan halal kasp kılıyor, tamak mı? Şun bilen özüm nafaka lazım bulgen kişilerge şu kasbini kılıyor. Deyip pul topu yaptı. Bu adam halal kasp kılıp parizantlarını talim bir mahçı. Şu niyeti yarışa kılıyorken kasbı ibadet bulur adı. Bir adam şu hud şu kasbini kılıyordu. Pulda topşuluydan bir şu pul tüşse maskılıcı içimlik alıp içmakçı. Yani ki bitti ikide ülfetini çakırıp şu maskılıcı içimlik içmakçı. Yani ki şun bilen bir kımar oynamakçı pul topsa. Yani ki bu şun bilen bir şeriatke zıt bulgen üslüpte tuy ötkizmakçı. Şunu her bir kasıpısı iğnesini sençigenige bıkınıge iğne sençiyetken diye gel bulur adı. Yani günah bu yar olur. Ameller niyetlerden digendim ben aşı. Radallar biz mahramlar dersimiz ötüp gitken bunlar. Köp buna kadar sual belirli olmasın. Derslerce kulak salınsa cevaplar olingen. Riba da to'g'risida dars o'tiladi inshaalloh. Gunoh kabiralar qatorida keladi inshaalloh. Nida qazo qadar haqida bir sual bo'pti. Bu sualga hozir biz javob berish vaqti emas bu narsani. Bu ko'proq vaqtni talab qiladi. Qazo qadar haqidagi ba'zi hozirgi harf bilan yozilgan kitoblarni ko'p o'qilmasin birodarlar. Ular qazo qadarni aqllarga moslashlikka harakat qilib yozgan kitoblardir. Alloh taolo bizga ilmning hammasini bergan emas. وَمَا اُتِيْتُمْ مِنَ الْعِلْمِ اِلَّا قَلِيلًا Bizge azgene ilim verilgen. Biz kaza kadar hakkıda bu nersi hakkıda inşaallah özünü vaktede şüntürüp ötemiz. Lekin akılge hemimizi tuğru keledigen kılıçlikke harekat kılıç nafslarge zıt buledigen manalar bilen bu hatardır buradırlar. Lekin kaza kadarge biz iman keltiremiz. Allah subhanehu ve teala bu haqdagi aytilgan narsalarning misol shuki, qazo qadar haqida ko'p bahs yuritishlik noto'g'ri birodarlar. Biz hamma narsani bilmaymiz hech qachon. Ya'ni biz bilgan narsa shuki, qazo haqidagi bahsning misoli shunga o'xshaydiki, Abu Hanifa rahimahulloh aytganlar. Oftobning nuri kuchli bo'lib turgan vaqtda oftobga qarab bir qarashliging senga foyda qiladi. Doim qarab shuni tekshirishga urinishliging ko'zingni borgan sari ko'rmaydigan qilib boraveradi deganlar. Tushunarlimi? U ba'zi u inson o'zini aqliga to'g'rilayman deb hamma narsani urinishlik bu durust emas birodarlar. Inshaalloh o'zini o'rnidan bo'ladi. Hozirgi darsimiz bizni gunoh kabiralar haqida ketayotganligi uchun biz darsimizni o'zini o'rnidan boshlaymiz. Bu o'zicha har bir narsani siz aqlingizga to'g'ri keladigan bo'lishiga harakat qilishlik bu zalolat birodarlar. Qalb taskin topgidek miqdorda bilish kerak degan e'tiroz bo'lsa, biz Muhammad alayhissalom tarafidan kelgan so'zga qalbimiz taskin topadi. A
Agar taskin topmasa, biz u kishini Muhammadur Rasululloh deb tan olganimizning ma'nosini bo'ladi. Muhammad alayhissalom tarafidan bizga kelgan narsaga albatta biz sam'an va ta'ah deb albatta eshitib quloq solamiz. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. İlimde müstahkem bulan kişiler Rabbileri tarafından kelgenler sana hamasi Rabbimiz tarafından deyip iman keltirdiğini tavilini Allah biledi diyecekler. Allah subhanahu ve teala hamamızı günah kebirelerden fakletin. Günahlarımızı mağfiret etsin, ibadetlerimizi Allah kabul etsin, dersimizi devam etsin. Allah subhanahu ve teala ıslah yerden bir yetkililer yerden birsin, zarar ilgili yetkililer ya Allah özü kifaya kısın. Mihmallarımızı hem kademler gelsin. Çişlik bilen ulardan hesaplanır. Dört çişliğinin manası yardımlaşır. Mana Alloh subhanahu va taolo zolim bo'ldimi? Bularni to'g'ri yo'lga hidoyat qilmaydi. Har qancha da'vat qiling, ta'sir qilmaydi ularga. Qur'oni Karimda la yanhaakumullohu 'anil ladina lam yuqatilukum fid-dini va lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum va tuqsitu ilayhim. Innalloha yuhibbul muqsitin. Ya'ni sizlar bilan din yo'lda jang qilmagan yahud nasorolar va sizlarni diyoringizdan chiqarmagan yahud nasorolarga yaxshilik qilish, adolat qilishdan Alloh qaytarmaydi deyapti. Demak, biz shu yuqoridagidan bilamizki, bu oyatdan yuqoridagi hukm islom bilan jang qilib qarshi bo'lib turgan yahud nasorolarni do'st tutishlik bilan inson zolim bo'ladi, Alloh ularni to'g'ri yo'lga hidoyat qilmaydi. Hidoyat yo'lini to'suvchi narsalardan hisdir birodarlar. Mana vallohu la yahdil qawmal fasikin oyati keladi. Fisq Qur'oni Karimda bir necha ma'nolarga iste'mol qilinadi. Fisq birinchi shirkdan tortib gunohi kabiralargacha fiskni Qur'oni Karimda iste'mol qilinadi. Mana bu haj vaqtida al-hajj ashhurun ma'lumat faman farada fihinna al-hajj fala rafasa wala fusuqa. Bu yerdagi isyon ma'nosida iste'mol qilinadi. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa oyatida kufr ma'nosida iste'mol qilinadi. Shirk kufr ma'nosida iste'mol qilinadi. La yastavun. Mu'min bo'lgan bilan fosiq bo'lgan barobarmi? Ular hech qanday barobar emas. Fisq yana kufrdan pastroq gunohlarga ham iste'mol qilinadi. Qur'oni Karimda va hubbiba ilaykumul iman va zayya va habbaba ilaykumul imana va zayyanahu fi qulubikum va karraha ilaykumul kufra val fusuqa val isyan. Kufrdagi atf qilinishligi mug'oyaratni talab qiladi-da, fusuq demak kufrdan pastroq gunohlar. Fisqining eng kattasi kufrdir, iblisning fisqidir. Illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an amri robbi. Rabbini buyrug'idan tashqariga chiqdi. Bu fisq. Alloh subhanahu va taolo fisq sifatiga ega bo'lganlarni hidoyat qilmasligini aytyapti. Biz uchun eng zarur bo'lgan joy Surai Tavbada Alloh subhanahu va taolo fosiq degan toifalarni to'g'ri fosiqlarni to'g'ri yo'lga hidoyat qilmasligini bayon qilishlikdan ilgari ayting ey Muhammad alayhisalom, agar ota-onalar, farzandlar, aka-ukalar, ayolinglar, qarindosh urug'inglar va topib turgan moli davlatinglar va sizlar kasad bo'lib qolarmikin deb tashvish qilib turgan tijoratinglar va o'zingizlar rozi bo'lib ixtiyor qilgan hovli joyinglar mana bu 8 ta narsani tarozini bir pallasiga qo'ydi. Hayotdagi eng insonga o'ziga haq yo'ldan to'sadigan 8 ta narsa. Agar hayotdagi hamma narsani sanasak, mana 8 ta narsaga cheklanadi. Va tarozining ikkinchi pallasiga Alloh, Rasuli va Allohning yo'lidagi jihadni qo'ydi. Allohni hukmidan qaytaradigan ham yo ota-ona, yo farzand,
yoyinki aka uka, yoyinki ayollar, yoyinki qarindosh urug'lar, yoyinki topib turgan moli davlatlar, yoyinki kasad bo'lib qolarmikin deb tashvish qilib turgan tijorat, yoyinki shu joyimdan mahrum bo'lib qolarmikin men degan joylar, mana shu 8 ta narsani tarozini bir pallasiga qo'ydi. Va bu ikkinchi pallasiga Allohning muhabbatini, Rasulining muhabbatini va Alloh yo'lidagi kurash, jihodning muhabbatini qo'ydi. Qaysi taraf avvalgi taraf og'ir kelsa, Alloh ularni fosiq dedi. Innalloha la yahdil qawmal fasiqin. Fosiq qavmlarni Alloh haq yo'lga hidoyat qilmaydi. Hozirgi vaqtda haq yo'lga kira olmayotganligimizning sababi mana bu sifatlar bizga Alloh, Allohning rasuli va Allohning yo'lidagi kurashdan suyimli bo'lib ketganidir birodarlar. Alloh bizga bayon qilib qo'ydi. Nima uchun meni hidoyat qilmading deya olmaydi hech kim. Alloh e'lon qildiki, bunday fosiqlarni Alloh hidoyat qilmaydi deb qo'ydi. Mana bu biz haq yo'lga kira olmayotganligimizning sababi mana shu bo'lsa kerak birodarlar. Ba'zi kishilar haq yo'ldan ota-onalarini afzal ko'radi. Ba'zi kishilar farzandlari sababli zalolat yo'liga ketishadi. Ba'zi bir kishilar aka-ukalari, ba'zi bir kishilar oilalari, ba'zi bir kishilar qarindoshlari, ba'zi bir kishilar moli davlatlari shu kasbim yurmay qoladi deydi. Tijoratidan qo'rqadi. Ba'zi bir kishilar shu hovli joyini qiynalib soldim, shu yerdan men jilib ketib qolaman shekilli murosa qilmasam. Alloh taolo bularni fosiq deyapti. Biz bo'yamasligimiz kerak. Falonchi, pistonchi qo'ying, fosiqcha yo boshqa fosiq deyiladi. Alloh buni fosiq deyapti. Bularni haq yo'lga hidoyat qilmayman deydi. Tekshiring hayotingizdagi hamma adashganligingizni tekshiring. Mana shu tarozining pallasi bosib ketyapti birodar. Bizning sahobalarda Alloh taolo ularning og'izlaridan so'z qilib qo'ymadi bu narsani. Ba'zi sahobalarning dadalari qarshi edi. Bo'lib ham dadasi oddiy odam emas edi. Makkadagi eng kuchli odamlar edi. Amr ibn al-As Abdulloh ibn Amr ibn al-Asning dadasi edi. Abdulloh ibn Amr ibn al-As musulmon. Amr ibn al-As bo'lsa u vaqtda islomni qabul qilmadi. Amr ibn al-As Quraysh ichida Abu Sufyondan keyingi o'rinda turardi. Shunday shajoatli Misrni keyin islomni keltirib fath qilgan, Habashistonga Najosiy oldiga musulmonlarni asir qilib olib kelishlik uchun jo'natilgan ham Amr ibn al-As edi. Shu kishining o'g'li Abdulloh ibn Amr ibn al-As. Dadalarining Alloh subhanahu va taolo zamoni saodatni qiyomatgacha oyna qilib qo'ydi. Hattoki bizga o'xshagan odamlar aytmasinki, dadam nihoyatda bu oddiy masjidida kuchligida bu haq yo'lga qarshi turgan uchun shuncha men kuchim yetmadi deyapman. Amr ibn al-Asda bormidi seni dadang? Abdulloh ibn Amr ibn al-Asni haq yo'ldan qaytara olmadi. Oxiri Fathi Makkada Amr ibn al-As islomni qabul qildi va islomga katta xizmatlar qildi. Sahobalarning ichida mana hammamizga Hamza ibn Abdul Muttolib bilan birga Uhudda yotgan ikkita qabr bor. Mana bu sahobalarning ichida eng mashhurlari bu kishining validalari misli ko'rilmagan hech kimning bunaqa onasi yo'q edi. Hech kim kiymagan libosni kiydirardi. Hech kim yemagan taomni yedirardilar. Shunday onasi islomni keltirganligini bilgandan keyin agar Muhammadga kofir bo'lmasang, mana shu senga taom ham bermayman, bu liboslarni ham yechiraman. Bu jiramada o'lib ketaman dedi. Lekin Alloh subhanahu va taolo mana bu kishini onalarini qarshiligi bu kishini hidoyat yo'ldan to'salmadi. Onasining muhabbatidan islom, Alloh rasulining muhabbati og'ir keldi. Farzandlar Abu Bakr radhiyallohu anhu ning farzandi avvali islomda islomni qabul qilmadi. Hatto Badrda Abu Bakr radhiyallohu anhu ning o'g'illari yakkama-yakka kurashishlik uchun Badrda oldin chiqqan edi. Abu Bakr radhiyallohu anhu ko'rdilarda
men chiqaman dedilar talab qilgan vaqtlarda. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam batti'na ya Abu Bakr dedilar. Bizni foydalantirib turing dedilar. Shahid bo'lib ketib qolsangiz qo'rqaman dedilar. Farzandning muhabbatidan bu yerda islom muhabbati ortiq bo'ldi. Aka-ukalar, birodarlar, bu narsaning tarixi zamoni saodatda bir necha sahobalarda ko'rildi. Oilalar tarixda ham, bashariyat tarixida, nubuvvat tarixida Alloh subhanahu va taolo buni ko'rsatdi. Qarindoshlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning misoli. Ba'zi bir kishilar aytishi mumkinki, xususan ayollar, men ayol kishimanda. O'g'il bolani yo'li boshqa, qiz bola qayerga boradi deyishi mumkin. Ummu Habiba radhiyallohu anha Abu Sufyonning qizi edi. Abu Sufyon Makka degi Quraysh qabilasining eng katta odami edi. Ummu Habiba Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oilalari edi. Bu kishi dadasi qizim bor shu yerda deb bir yo'l bilan men shu islomni kelishgan sulhni buzib qo'ygandan keyin bir qaytarib olarman qizim bor o'sha yerda deb kelgan vaqtda birinchi Ummu Habiba o'tirgan uyga keldi. Ota birodarlar, bironi shavqatlik, shanlik otasi bo'lsa, u Abu Sufyoncha otasi bo'ladi. Kelgan vaqtda xonaga kirdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'tiradigan bir oddiy xurmo bargi solingan to'shakchaga o'tirmoqchi bo'ldi. To'shakni tortib oldi. "Ey qizim, mendan bosh tortdingmi?" dedi. Bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'tirgan to'shakdan mushrikdan najotdan o'tirishing mumkin emas. Mabodo bir kishi Alloh subhanahu va taolo Alloh rasulini muhabbatini oliy qildi bu yerda. Shuning uchun ham bizni iymonimiz til bilan bo'lgan da'vo bo'lib qolmasligi kerak birodarlar. Iymon jiddidir. Ala inna sil'atallohi g'oliya, ala inna sil'atallohi al-janna. Allohni beradigan qiyomatdagi matosi qiymatdir. Allohni matosi jannatdir. U narsa agar til bilan aytilgan so'z bilan olinadigan bo'lsa, yer yuzida hamma olgan bo'lardi. Iymonni kufrni farqi bo'lmasdi desek ham bo'lmaydi. Bo'laveradi. Shuning uchun Alloh dedi, fosiq deyapti. Agar shu tarozining bu pallasida turgan tomon Alloh rasuli va Allohning yo'lidagi kurashdan ortiq kelsa, o'zingizni boshqalam qo'ymang, fosiq deng. Alloh aytgan nomni ayting. Alloh sizni bu haq yo'lga hidoyat qilmaydi, xotirjam bo'ling. Alloh bu yerda ta'kid bilan aytayapti. Alloh bunday fosiq qavmlarni hidoyat qilmaydi. Alloh subhanahu va taolo fosiq qavmlar haqqiga bo'lgan istig'forni aytilishligi va aytilmasligini ham barobar qilyapti surai Tavbada. Istag'fir lahum aw la tastag'fir lahum. In tastag'fir lahum 70 marratan falan yaghfirallohu lahum. Zalika bi annahum kafaru billahi va rasulihi wallohu la yahdil qawmal fasiqin. Istig'for ayting bu odamlarning haqqiga, yo istig'for aytmang. Agar 70 bor istig'for aytsangiz ham Alloh ularni kechirmaydi. Chunki ular Allohga kofir bo'lishgan, rasuliga kofir bo'lishgan. Alloh bunday fosiq odamlarni hidoyat qilmaydi. Surai Munafiqunda Sawa'un alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfirallohu lahum innalloha la yahdil qawmal fasiqin. Nifoqni ham fisq deyapti Alloh taolo. Ya'ni barobarki istig'for aytmang ularni haqqiga, istig'for aytmang farqi yo'q. Alloh ularni kechirmaydi. Chunki Alloh fosiq, ya'ni munofiqlarni to'g'ri yo'lga hidoyat qilmaydi. Qalbingizda nifoq bo'lgandan keyin hidoyatdan mahrum bo'lasiz. Mana bu surai Sofda ham va iz qala Musa liqawmihi ya qawm lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullohi ilaykum falamma zagu azagallohu qulubahum wallohu la yahdi alqawmal fasiqin. Musa alayhi salam o'zlarining odamlariga aytdilarki, ey qavm, menga nimaga azob berasizlar? Meni Allohning elchisi ekanligini bilasizlar-ku. Lekin azob berishardi. Ularni azob berishligidan qalblari buriluvdi, Alloh ularni qalbini burib qo'ydi. Alloh fosiq odamlarni hidoyat qilmaydi. Kim rasuliga
ve Resulüge hakiki yolda ergeçken kişilerge azam verse, Allah onu kalbini burup verdi. Çünkü onu kalbi buruldu. Ve Allah Teala ularını hidayet kılmıyor. Mene bu ayet bizge ahirgi hidayetini tosuklardan bittesi, kizib bilen mene israf dedi. İnna Allah la yahdi men huwa musrifun kazzab, haddidan aşken ve kazzablarını Allah Teala hidayet kılmıyor. Mene bu nefsini biz bilip koymalıgımız gerek ki, hidayetinin köp adamlarga hidayet kelimelerinin tasir kılmasliginin sırrı, ularının kalbide hidayetge bölgen tayargarlık yokligidir. Bu hidayetini yolunu tosadigen derseler, bazıları mene bu hazırgi dersimizde bayan kılınken derselerdir. Allah subhanehu ve teala hidayetini yolunu tosadigen derselerden, fasık olup kalışlıktan, küfürden ve haddiden aşlıktan, kizipten, zulümden Allah Teala özü saklasın. Evvelce bu sahabelerinin faziletleri hakkında devam etken dersimiz vaktini tanı bol geldiği için bir iki sefer kalıp koyarız. بسم الله الرحمن الرحيم